Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va YouTube ishqibozlari, bizni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. Bugun biz mana keldik mana Jabbor Rasulov nohiyasi Oqtepa qishlog'iga keldik. Bu yerda mana 8 sotiq yer uchastka mana sotilar ekan. Shu yerni siyomka qilib chiqdik mana. Hammasini yaxshilab ko'rsatganmiz, narx-navolar hammasi aytilgan. Video roligimizni oxirigacha ko'ringlar. Agar sizlarga ma'qul kelsa, bitta laykni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qo'yasizlar degan umiddamiz. Plus mana biror kimda shunaqangi sotiladigan uylardan yoki bo'lmasa chorva mollari bo'lsa, YouTube orqali sotmoqchi bo'lsangiz, nomerimiz ekranda bo'ladi. Aloqaga chiqsalaring, sotishda yoki bo'lmasa sotib olishda qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Bu tarafta mana hozir bizda sizlarga ko'rsatib turgan joyimiz mana polsardinglari, archalari ekilgan, plus mana sim to'rlar bilan o'rab qo'yilgan. Sizlarga yaxshilab hozir polsardingini ko'rsatib o'taylik. Undan keyin uyni ko'rasizlar, undan keyin polsardingini ichkari tarafdan yaxshilab ko'rsatganmiz. Narx-navolari, dokumentlari, hammasi, dokumentlari hammasi bor, narx-navolarini aytib o'tamiz. Telefon nomerlarini sallohiga yozib qo'yamiz. Agarda biror kim olmoqchi bo'lsa, telefon qilib bemalol gaplashib olishlaringiz mumkin. Mana shu yerdan boshlangan o'zi bekacha. Bu joyda aytishdi, suv problema emas deyishdi. Shuni ham boshida aytib o'taylik. Mana ko'ringlar mana. Burchakdagi kattagina sotuvdagi yer uchastka mana. Ko'ringlar, Oqtepa qishlog'ining kirishida mana. Tarafda mana dehqonchilar uchun yerlar bo'lmadi. Tarafda mana sotuvdagi yer. Shu archani archa tugagangacha shu yerga qaray sotuvdagi. Qani bo'lmasa mana video roligimizni boshladik. Adresini aytib o'tdik, yana bir bor aytib o'tamiz. Jabbor Rasulov nohiyasi Oqtepa qishlog'ining kirishida joylashgan mana yer uchastka. Ko'ringlar mana bu tarafda mana biz kirishda turamiz. Bu yerda mana polsardik. Archalari ekilgan. Sindurlar bilan o'ralgan chetib polmasdi mana. O'zi mana mevali daraxtlari o'zi pishib qolgan mana nok. Polsardning o'zini hozir yaxshilab ko'rsataman. Mana darvoza bo'ladi, bitta darvozadan kirishdi. Bu uyimiz 8 sotiqda joylashgan bo'ladi. Uyni obshe razmeri 8 sotiq skvajniklari bilan. Uning bo'ldi mana. Bulog'ichdan o'q ko'tarib qo'yishdi mana. Mushoqlari bilan 4 metrga 5 metr bo'lsa kerak. Bulog'ichdan ko'tarishgan mana. Yonida yana bitta. Ko'cha tarafga buni o'ynasa bo'l, bu uzunroq chiqadi. Mana bu garaj ekan mana. Garaj ham bulog'ichdan ko'tarilgan. Garaj ham shu 4 metrga 7 metr bo'lsa kerak garaj yerda. Garajning razmeri. Garajdan chiqqani mana mana hovli bo'ladi. Hayotini ko'ringlar, har xil mevali daraxtlar hammasidan bu. Tarafda mana o'tirlarni dala qo'yishdi. Kim sotib olsa agar o'tirlarni ham qo'shib bersa kerak. Bağda mana yana bitta podvalli uy. Podvalni o'zi betoni qo'yilgan. Keyin mana bu fundament tayyor. Toshlari o'zi ko'tarilishni boshlagan. Fundament razmerini sizlarga bilib ekranga yozib qo'yamiz. Ko'ringlar mana uy yaxshi ekan. Agar biror kim sotib olaman desa, sotib olib uy qilib yashasa ham bo'ladi mana.
tarafda mana ko'chada mana pol soatniklarni ko'rganman. Saatning o'zi ham kattagina. Tarafda hovuzi ham qo'shib beriladi. Mana fundamentda bir chetdan mana uyni ko'rinishi. Yaxshilab ko'ringlar, agarda biror bir kamchiliklar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirsalar, bundan keyingi video roliklarda takrorlamaslikka harakat qilamiz. Bu fundamentdan mana chiqqanda mana polnisti mana hayotda ko'rinishi mana. Bu bitta svet, suv, svet o'z asosiy bor, suv problema emas mana. 80 metrdan quduq chiqarishgan ekan skvajni. Shuni nasos tashlasizlar, suv chiqaradi. Plus tashqarida ko'chada bizaga yaqin joyda bir ikkita joyda skvaj bor deydi. Suv problem emas. Mana hayotda ko'rsatyapti, har xil mevali daraxt o'zi. Solingan, ekilgan, pishyapti o'zi. Tarafda mana orqa tarafga eshikcha. U o'zi ham katta ekan, 8 sotov. Sizlarga qarang ko'rinibdi, lekin katta joy ekan. Ko'ringlar mana. Yaxshilab ko'rsatishga harakat qilamiz u katta ekan daraxtlari bilan. Mana uyni bu chetiga keldik mana. Yangi bulog'ishdan uy qurilgan tarafdan. Bağda mana anorla ekilgan. Uyni shuna sotib olasizlar, ko'tarib, ustini yopib kelib, ko'chib yashasa bo'ladigan uy ekan. Bu uyimizning narxi 300 ming so'mni, yana telefon nomerlarini sarlavhaga yozib qo'yamiz. Kim agar xaridor bo'lsa, olmoqchi bo'lsa gaplashib, to'g'ri kelsa, maslahatlashib olishlaringiz mumkin. Dokumentlari hammasi bor mana bu uyimizda. Hozir endi pol soatnikini ko'rsatib o'tamiz sizlarga yaxshilab. Mana bu tarafda mana pol soatnik boshlandi. Ketdi mana shu qarab pol soatnik ham o'zi ham kattagina ekan. Pol soatnikida ham daraxtlar ko'p. Uyni mana ko'ringlar mana ko'cha tarafdan kattaligini 8 sotov. Tarafda mana pol soatnik.
arçalı ekilgan.